Assalomu alaykum aziz muxlislarim. Assalomu alaykum do'stlar. Mashhurlar hayoti haqida tayyorlagan videomizda bugun Gulinur haqida ma'lumot beramiz. Xorazmlik yosh ijodkorlar orasida allaqachon o'z o'rnini topib ulgurgan Gulinur haqida o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga javob topishni xohlaysizmi? Unda videomizni oxirigacha tomosha qiling. Qo'shiqlari barchamizga yoquvchi xushovoz xonanda Gulinur 1994-yilda tug'ilgan. Bu ma'lumotni xonandaning o'zi Instagramdagi jonli muloqotlarning birida aytib o'tgan. Oxun Vlogs kanalida keltirilgan ma'lumotlarda u 14-noyabrda Xorazmning Shovot tumanida tug'ilganligi aytiladi. Bugungi kunda u Xorazmlik yosh xonandalar Janob Rasul va Odilbek Abdullayevlar bilan yelkama-yelka ijod qilib kelmoqda. Gulinurni hozirda nafaqat O'zbekistonda, balki qo'shni respublikalarda ham yaxshi tanishadi. Muxlislari soni kundan-kunga ko'payib borayotgan xonandaning o'zi ham ijtimoiy tarmoqlarda juda faol. Gulinur jonli ijroda qo'shiq aytishni va gitara chalishni ham qoyillata oladi. Xonanda Gulinur deyarli hamma qo'shiqlarga klip oladi. Lekin negadir u o'z kliplarini televideniyaga juda kam joylashtiradi. U asosan kliplarini YouTube'dagi Biruni Net va Neo Music kanallari orqali e'lon qiladi. Shuning uchun ham u internetda anchagina mashhur san'atkorlardan biri hisoblanadi. Internetga kirmaydigan insonlar esa uning tashqi ko'rinishini emas, ovozini juda yaxshi tanishadi. O'ziga xos yo'nalishda ijod qilib kelayotgan Gulinur xalq xizmatidagi xonandalardan biri bo'lib, deyarli har kuni to'ylarda yuradi. Biz ham xonandaning ijodiga omad va zafarlar tilab qolamiz va videomizni shu yerda yakunlaymiz. Do'stlar, agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bilan kommentariyada o'z fikringizni qoldirsangiz, xursand bo'lar edim.